Assalomu hurmatli do'stlar, bugun men sizlarga Telegram orqali istalgan qo'shiqni MP3ni poyst qilib, Telegram orqali yuklab olishni, topishni ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun biz nima qilishimiz kerak? Poyst menyusidan Telegramni, plus Telegram mana. Poyst menyusidan VK Music VK Music botni topamiz. Mana shunday rasm, mana shu VK Music bot, buni yozamiz. VK Music bot start yozamiz. Bu yerda mana change language, set language. Yazık menüsünü bozganımızda. Demek Ruskin'i bozmamız. Hazır bana tır Ruskin yoktu. Boyacağız da. Endi bu yerda song degani qo'shiqni o'zini izlash bo'ladi. Masalan, song menyusiga bosamanda qo'shiqni o'zini nomini yozaman. Masalan, yurak. Bu yerda mana Rayhon yurak, aziz yarador yurak, shahzoda yurak, Sezar. Hamma qo'shiqlarning nomi masalan bu yerda mavjud. Endi bu yerda masalan artistni bosadigan bo'lsam endi bu yerda mana endi san'atkorni ismi. Masalan, Ozodbek. Ozodbek Nazarbekov, Hay Mayli. Bular barcha-barchasi mana shu Ozodbekning qo'shiqlari shu yerda mavjud. Endi bu yerdan mana ikkinchi o'tib. Yozadigan bo'lsak, ikkinchi Ozodbek Nazarbekov Anjoncha deb tashlab berdi. Buni bitta yozib albatta yuklab olishingiz mumkin. Keyingi bo'limga o'tadigan bo'lsak, mana 5-chi o'rinda ona muhojazo, yozuvchilar shular. Mana shular haqida men sizlarga aytib o'tmoqchi edim. E'tiboringiz uchun rahmat. Videoga like bosing, fikr-mulohazalaringizni yozib qoldiring, kanalga a'zo bo'lishni unutmang.